assalomu alaykum hammaga shirin dunyo kanaliga ge, xush kelibsiz bugun sizlar bilan yana bitta mazali va chiroyli ko'rinishda chiqadigan yumshoqqina tort tayyorlaymiz birinchi qiladigan ishimiz tortimizni biskvit xamirini tayyorlab olamiz kattaroq chuqurroq idishimizga 4 dona tuxum bir chimdik tuz va bir choy qoshiqda vanilin shakari solib birozgina ko'pirtirib olamiz endi ustiga 160 yuz oltmish shakarni oz az ozdan solib ko'pirtirishda davom etamiz shakarni hammasini qo'shganimizdan keyin massamiz oppoq -op, quyuq holatga kelgunigacha mikser yordamida ko'pirtirishda davom etamiz tuxumli massamiz chiroyli bo'lib ko'pirib chiqdi endi buni ustiga xona haroratida turgan 100 mg sut va 50 mg hidsiz o'simlik yog'i qo'shamiz suyuq mahsulotlarni qo'shganimizdan keyin birozgina aralashtirib olamiz endi elakchamizga 180 g un va bir choy qoshiqda pishiriq kukuni solamiz разрыхлитель ya'ni elakdan o'tkazib qo'shamiz yengil yengil aralashtiramiz unni qumoqlari qolmasin biskvit xamirini ortiqcha aralashtirib yubormaymiz suyuqlashib ketadi agar massamiz xuddi shu ko'rinishda xamirimiz tayyor endi xamirni oldindan tayyorlab qo'yilgan qolipga hammasini qo'yamiz. qolipim hajmi 17 yetti santimetrli va bu arada duxovkani tepa pastini baravar qilib yoqib 170 gradusda qizitib qo'yishimiz kerak 35-40 daqiqa davomida pishirishga qoldiramiz tayyor pishib chiqqan biskvitni to'liq sovutishga qoldiramiz xona haroratida va bu arada kremimizni tayyorlab qo'yamiz idishimizga 200 ml milligramm foizli suyuq qaymoq solib olovga qo'yamiz va qaynash darajasiga yetkazamiz boshqa alohida idishga 200 g oq shokoladni maydalab solamiz va isigan ya'ni qaynash darajasiga yetgan qaymoqni hammasini shokoladni ustidan quyamiz 5 daqiqa qoldiramiz va keyin yaxshilab aralashtiramiz tayyor suyuq massani biroz sovuganidan keyin bir necha soat davomida sovutgichga qoldiramiz kamida 6 soat davomida turishi kerak va oradan vaqt o'tdi massamiz birozgina quyuqlashadi endi buni ustiga 250 g pishloq ya'ni krem pishloq solamiz filadelfiya ishlatdim mikser yordamida ko'pirtirishni boshlaymiz massamiz boshida biroz suyuqroq bo'ladi ko'pirtirganimizdan keyin o'zi bir pasta qattiq bo'lib quyuq krem holatiga keladi bu krem juda ham mazali chiqadi tayyorlashlaringizni tavsiya qilaman har qanaqa tortlarga ishlatishimiz mumkin tortni yig'ishga oson bo'lishi uchun kremni konditer qopchasiga qo'ydim hammasini endi to'liq sovigan biskvitimizni qolipidan ko'chirib olamiz mana bir tekisda chiroyli bo'lib pishib chiqqan va endi korjlarga bo'lamiz uchta korjga bo'ldim ichlarini ham ko'rishingiz mumkin qanchalik chiroyli bo'lib yaxshi pishib chiqadi yumshoqgina bo'lib biskvitni bosh e, ya'ni tepa qismidagi kuyib pishgan joyini qattiq joyini kesib olib tashlaymiz va endi tortimizni yig'ishni boshlaymiz birinchi korjni qo'yib namlantirib olamiz sovuq sut bilan namlantirib oldim kremimizni qo'yamiz xuddi shu ekranda ko'rganingizdek qilib tayyorlab olamiz ustilarini tekislab ortiqcha kremlarni olamiz va endi chetiga krem yordamida devor qilamiz orasiga har qanaqa начинка lardan qo'yib foydalanishimiz mumkin malinali jemdan foydalandim quyuqroq turidan ishlatishimiz kerak yana tekislaymiz atrofini taxminan ikki uch osh qoshiq atrofida qo'shishimiz mumkin ikkinchi korjni qo'yamiz va yana xuddi shu tarzda takrorlaymiz Nachinka qo'ymasdan tayyorlashimiz ham mumkin yoki malinali pyure ya'ni jem o'rniga boshqa mahsulotlardan foydalanishimiz ham mumkin oxirgi uchinchi korjimizni qo'yamiz namlantiramiz va kremdan yana birozgina surib chiqamiz atroflarini ham tekislab stretch bilan o'raymiz va tayyor tortimizni chetiga o'sha pishirilgan qolipni joylashtirib bir necha soat davomida sovutgichga qoldiramiz ya'ni bir ikki soat davomida qoldirsak ham bo'ladi oradan vaqt o'tganidan keyin tortimizni endi oxiriga yetkazib qo'yamiz chetlariga krem suramiz boshida tayyorlangan krem biroz kamlik qildi va man yana alohida ozgina krem tayyorladim tortimizni hamma joyini tekislab bo'lganimizdan keyin o'zimizni fantaziyamizga qarab bezatishimiz mumkin tabiiy gullardan foydalandim albatta tabiiy gullardan foydalanganimizda ekranda ko'rsatganimdek strech bilan ya'ni o'rab qo'yishimiz kerak ochiq joylarni va malina bilan boshqa o'rmon mevalari bilan bezatib chiqdim aytib o'tganimdek fantaziyamizga qarab xohishimizga qarab tortni bezatishimiz mumkin mevalar bilan bezatganimizda malinani tepa ya'ni ochiq qismini tepaga qaratib qo'yiladi pastga qaratib emas bu orada aytib o'tmoqchiman va albatta de katta detallar birinchi o'rinda qo'yiladi keyin mayda detallar qo'yib chiqiladi tortimiz tayyor ko'rib turganingizdek ishtahali chiroyli ko'rinishda chiqadi albatta tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman kesilganda ham juda ham chiroyli ko'rinishda chiqadi mazasi ham juda ham mazali yumshoqqina og'zda eriydigan tortlardan bittasi bo'ladi video yoqqan bo'lsa albatta like bosib komentariyaga yozib qoldirish esimizdan chiqmasin